Assalomu alaykum. Xalqaro maydonda yuz berayotgan voqea va hodisalarning qisqacha sharhi Xalq so'zi va Narodniy slava gazetalarining tahliliy informatsion dasturida. Serbiya va Fransiya fransuz qiruvchi samolyotlarini sotish uchun 3 milliard dollarlik bitimni imzoladilar. Ushbu jarayon Serbiyani an'anaviy ittifoqchi va qurol yetkazib beruvchi Moskvadan uzoqlashtirishi mumkin. Serbiya Fransiyada ishlab chiqarilgan 12 ta Rafale qiruvchi samolyotlarini sotib oladi. Shu yilning 29 avgust kuni Emmanuel Macron ikki mamlakat o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlash uchun Belgradga tashrif buyurdi. Biz Fransiya prezidentiga Rafale'ni sotib olishga imkon bergani uchun minnatdorlik bildiramiz degan Serbiya prezidenti Aleksandr Vučić. Macronning aytishicha, bu harakat yillar davomida Rossiya bilan siyosiy va iqtisodiy aloqalarni saqlab kelayotgan Serbiyani Yevropa ittifoqiga yaqinlashtirishga yordam beradi. Ushbu bitim 2006-yildan beri Moskva qurollarini sotib oladigan Serbiya uchun chetdan eng yirik qurol sotib olinishi bo'ldi. Fransiya rahbari bitimni strategik jasorat va Yevropa ruhining haqiqiy namoyishi deb atadi. Tanqidchilarning ta'kidlashicha, bitim Belgradda hukm surayotgan avtokratik hukumatni mustahkamlaydi. Mamlakat inson huquqlari buzilishi haqidagi qarashlar va qo'shnilarning yaxlitligiga tahdid soladigan hududiy ambitsiyalarni saqlab qoladi. Shuningdek, ushbu kelishuv Serbiyaning Sovet davridagi texnologiyalar hamda harbiy texnikalarni yangilaydi. Serbiya Yevropa ittifoqiga qo'shilishga qiziqish bildirgandi, ammo bu ambitsiyalar korrupsiya, turli qonun buzilish holatlari, shuningdek 2008-yilda Serbiyadan mustaqillikni e'lon qilgan qo'shni Kosovo bilan salbiy munosabatlar kabi masalalar bilan rad etilgan. Macron Serbiyada Durov masalasiga to'xtalib, uni qo'lga olish bo'yicha hech kimga buyruq bermaganini, Fransiyaga kelishini oldindan bilmasligini aytgan. Ukrainaning Rossiya harbiy qismlariga qarshi og'ir zarbalari va uning Rossiya hududidagi 3 haftalik hujumi o'tgan hafta davomida harbiy va siyosiy natijalar berayotgani aytilmoqda. Rossiya o'z samolyotlarini Ukraina chegarasi yaqinidagi aerodromlardan ortga chekintirgani, Ukraina ichidagi bomba hujumlari kamaygani xabar qilingan. Moskva Ukraina hujumidan elita turar joylarini himoya qilish uchun kurashayotgani haqidagi dalillar ham hafta davomida sizdirildi. Mustaqil tahlilchilarga ko'ra, iyun oyining 2-yarmi va iyul o'rtalarida Rossiya kuchlari ko'plab qimmatbaho boyliklarni Ukraina chegarasidan uzoqlashtirdi. Ular ichida samolyot va vertolyotlar borligi aytilgan. Ukraina telekanallarida Kursk hujumi Rossiyaning Ukraina shimoli-sharqiga qarshi aviatsiyadan foydalanishini ancha kamaytirgani gapirilgan. Masalan, Sumi viloyatida oldinlari 30-50 zenit raketalardan hujum bo'lgan bo'lsa, so'nggi kunlarda bu 4-gacha tushib ketgan. Moskva Ukrainadan qancha askar olib ketilgani haqidagi taxminlar turlicha. Ukraina bosh qo'mondoni Aleksandr Serskiy bu 30 mingtagacha bo'lishini taxmin qildi. Vashingtonda joylashgan urushni o'rganish markazi Rossiyaga Kursk hududini qaytarib olish uchun 60 mingta askar kerak bo'lishini ma'lum qildi. Kiyev AQShning uzoqqa uchadigan qurollari bilan Rossiyaga zarba berish cheklovini olib tashlash bo'yicha muzokara ustida ishlamoqda. Rossiya tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Mariya Zaxarovaga ko'ra, Britaniya va Fransiya tomonidan taqdim etilgan Storm Shadow yoki AQShdan yuborilgan Atakams kabi uzoq masofali raketalar Kiyev rejimini terroristik tashkilotga aylantirishga xizmat qiladi. 3 hafta ichida Ukraina 1294 kvadrat kilometr maydonni bosib olgan va 100 ta aholi punktini o'z nazoratiga olgan. O'tgan yili Ukraina 2024-yilda o'z oldiga 1 millionta qisqa masofali dronlar, 10 mingta o'rta masofali dron va 1000dan ortiq 1000 kilometrga ucha oladigan dron yaratish vazifasini qo'ygan edi. Seshanba kuni Zelenskiy Ukraina o'zining birinchi ballistik raketasini ham muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazganini ma'lum qildi. Rossiya tashqi razvedka xizmati rahbari Sergey Narishkin AQShning yadroviy maydondagi harakatlari global xavfsizlikni yo'qqa chiqarayotganini bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, Sovet Ittifoqining birinchi yadroviy bomba sinovi o'tkazilganining 75 yilligiga bag'ishlangan tadbirda nutq so'zlagan Narishkin AQShni asosiy yadroviy kelishuvlardan chiqqani uchun tanqid qilgan. U AQShning yaqinda Nevadada o'tkazgan sinovlarni Amerikaning yadroviy salohiyatini namoyish etish niyatidan dalolat beruvchi signal sifatida talqin qildi. Uning ta'kidlashicha, AQSh o'tkazgan ko'rgazmalar go'yoki hech qanday xalqaro shartnomalarga zid ko'rinmasa-da, u sovuq urush davrida qo'llanilgan taktikaga o'xshash aniq dalillarni o'rtaga chiqaradi. AQSh va Rossiya o'rtasidagi yadroviy muammolar bo'yicha keskinlik, ayniqsa Moskvaning Kiyevga qarshi harakatlari boshlangandan so'ng kuchayib ketdi. Narishkinning bunday izohlari yadroviy mojaro ehtimoli bo'yicha global xavotirlar kuchayib borayotganini aks ettiradi. Shunga qaramasdan rus tomoni bir necha marotaba o'z yadro qurollarini ishlatishni ishora qilib, xalqaro maydonda bosimlardan qutulishga harakat qilgan ham sir emas. Global yadroviy arsenallar bo'yicha hisob-kitoblar turlicha.
Ammo hisobotlarga ko'ra Rossiya va AQShning har birida minglab yadro kallaklari bor. Narishkinning so'nggi bayonotlari global yadro xavfsizligining zaif ahvolini va yadroviy kuchlar o'rtasidagi muloqotni davom ettirish zarurligini ko'rsatmoqda deb yozadi Newsweek nashri. Isroil harbiy bo'linmalari o'rtasidagi aloqa xatosi tufayli G'azoda BMTga tegishli jahon oziq-ovqat dasturi mashinasiga o'q uzilgani ma'lum qilindi. Bu haqda AQShning BMTdagi elchisi o'rinbosari Robert Wood BMT xavfsizlik kengashining G'azo bo'yicha yig'ilishida aytib o'tdi va Isroilni o'z tizimidagi muammolarni hal qilishga chaqirdi. Reuters nashrining yozishicha, Wood Isroil o'z xatolari uchun javobgarlikni zimmasiga olishi va Isroil mudofaa kuchlari buni qaytarmasligi uchun javobgarlik his qilishlar kerakligini bildirdi. Qayd etilishicha, hafta o'rtasida jahon oziq-ovqat dasturi o'z xodimlarining G'azo bo'ylab harakatlanishini vaqtincha to'xtatib qo'ydi, chunki uning avtomobillaridan biri Isroil harbiy nazorat o'tkazish punkti yaqinida o'qqa tutilgan. Maxsus ruxsatnomalar olganiga qaramay, jahon oziq-ovqat dasturi avtomobillari G'azo ko'prigi nazorat punktiga yaqinlashayotganda o'qqa tutilgan. Hodisa vaqtida avtomobil ichida hech kim jabrlanmagan aytildi. Bizni Xalq so'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda kuzatib boring.